tuzilgan, bir-biri bilan urushmaslik. Mabodo Madinaga bir dushman bosirib kelsa, hammasi birgalikda himoya qilishlik etdi. Dushmanga qo'shilib ketmaslik to'g'risidagi ahdlar bo'lgan. Mana Badr jangidan keyin atrofdagi barcha qabilalarda qalbiga qo'rqinch tushdi, haybat musulmonlarni nimasi haybat tushdi deb aytgan edik. Lekin yahudiylar bundan to'g'ri xulosa chiqarmasdan musulmonlarni o'rtasida musulmonlarni o'rtada ba'zi bir mojarolar, kelishmovchiliklar mana shunga o'xshagan narsalarni chiqarib o'sha ahdga vafo qilmaslik nimasiga o'tgan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bularni boshliqlarni chaqirib ogohlantirdilar. O'rtada ahd bor, tinchlik bitimi tuzilgan. Ahdga vafo qilmaydigan bo'lsalaringiz, mana Qurayshga boshiga tushganga o'xshagan narsa sizlarni boshlaringizga ham tushib qolmasin. Deganda ular aytdilarki, bizni o'zingizda qavmingga o'xshatmagin. Bitta ikkita haligi nima qiladiganlari bor ekan. Biz u ularga o'xshagan yengilib tura olmaymiz. Biz shunaqa urushqoqmizki, jangda o'zimizni ko'rsatib qo'yamiz. Haqiqatda ularni ichidan chapdaslik, bahodirlik bilan tanilgan odamlar ko'p ekan. Ularning asosiy kasbi hunarlari temirchilik, zargarlik bilan shug'ullan, hunarmand nimalar ekan. Musulmonlar ularni qo'rg'onlarga kelib, bozorlarda o'zlariga mana ayollari taqinchoq, zirak, shunga o'xshagan nimalarni olar ekan. Temir tersak zarur narsalarda ana o'shalardan sotib olar ekan. Ular to'g'risida astag'iz billah qul lillazina kafaru satughlabuna va tuhsharuna ila jahannama va bi'sal mihad sadaqallohu azim oyat karimasi. Ey Muhammad alayhisalom, bu kofir bo'lgan kimsalarga ayting, satughlabuna, yaqinda ular mag'lub qilinadi, mag'lub bo'ladi, kuchaymasin. Dunyoni o'zida mag'lubiyatga uchraydi, oxiratda bo'lsa jahannamda to'planadi ular. Bu qanday ham yomon joy degan ularga yetkazildi. Mana sizlar to'g'risizlaringda shu oyat nozil bo'ldi desa ham unga quloq solmasdan ular shunaqa ahdni buzishda davom etdilar. Musulmonlarga shaniga ahil gaplarni gapirib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam gaplarini qabul qilishmadi. Bir ayol, musulmon ayol o'sha o'ziga bir taqinchoq olishlik niyatida bir zargar do'koniga kirganda ana uni bitta yahudiy o'sha yerda sekin yashinib o ayolni ko'ylagini etagini bunday qilib orqa nimasiga bosh tomoniga mah qo'ydi. De undan turganda bunday ochilib qoladigan qilib makamlab qo'yganda igna tuyma bilan qadab qo'ydi. Haligi ishi bitib taqinchog'ini olgandan keyin bunday o'rnidan turganda endi ko'ylagini orqa tomoni ochilgan vaha vaha qilib masxara qilib yahudiylar kuldi undan masxara qilganda. Haligi ayol birorta musulmon bormi? Bunda musulmon ayolni shani toptalib turganligini ko'rib meni himoya qiluvchi bormi deb dotvoy qilganda o'sha yerda musulmonlardan bittalari shart qilichini olib turib hali qilgan odamni chopib tashladi. Keyin yahudiylar turib hammasi o'rtaga olib hali yigitni, musulmon yigitni o'ldirdi. Bu xabar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nimalarga yetgandan keyin xabar darrov musulmonlarni unga safarbar qilib ana Banu Qaynuqoni hammasi qayda urushadi, hammasi qabilasini ichiga kirib o'sha karu nimasi ichiga qo'rg'onni bekitib yashin bo'lgan 15 kun ularni qamal qilingan. Oxiri ularni ko'ngliga qo'rquv tushib o'sha ayollardan, bolalardan tashqari 700 kishi bor ekan, endi urushadigan 700 ta odam bor ekan, bitta katta qishloq ekan endi. Yo'q, ularni o'zlari keyin o'rtaga ularni ittifoqchi bo'lgan Ubada ibn Somit kelib ularni nimasini tarovini olmoqchi bo'lib shu bilan kechirilsa bularda aybi nuqsonini deb ular odam qo'yganda oyat karima nozil bo'ldiki, astag'firillah, yahud va nasoralardan do'st bo'lmanglar. Kim agar ularni do'st tutadigan bo'lsa o'shalardan bo'lib qoladi degandan keyin uzoq allashmadilar. Yo'q, men shu kunimda shularda ittifoqchiligimiz bor uchun tarovini olmoqchi edim, men bundan qaytdim deb bu gapni gapirmadilar. Lekin munofiqlarni boshlig'i Abdulloh ibn Ubay ibn Salul juda ko'p kelib, chunki u munofiq edi, u oyatlarga ham ishonmagan, kelib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'p iltimos qiladi, kechirishlikni talab qiladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunga umuman rozi bo'lmadilar.
Lekin ularni o'zlari shart qo'ydiki, keyin o'zlari aytdiki, biz 3 kun ruxsat berilsa, shu oziq ovqatimizni yeydigan bir yerga borib o'rnatsak, o'sha yerda yeydigan oziq ovqatimizni olib, bola chaqalarimizni olamiz, qo'rg'onimiz ham, hamma boshqa narsamiz ham chetda qolaveradi, yerlarimiz ham, ana biz bu yerdan ko'chib ketamiz degan taklif qilganlarida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bunga rozi bo'ldilar. O'shandan keyin bular Banu Qaynuqo 3 kun ichida bola chaqasi oziq ovqatini olib Arabiston nimasidan chiqib Shom tomonga qarab borib Azroat degan joyda o'rnashgan ekan. Azroat degan joyda o'rnashib davomida 1 yil o'tmasdan turib vabo kasalligi ro'para bo'lib hammasi qirilib o'sha yerda yo'q bo'lib ketgan yahudiylar. Mana bularni xiyonatini oqibatini Alloh taoloning o'zi mag'lub qilib ularni jazolab qo'ygan. Bu Badr jangidan 1 oy o'tgandan keyingi bu Banu Qaynuqo g'azoti deb tarixda qolgan. Ana undan keyin yana 1 oy o'tgandan keyin Saviq degan bir g'azot bo'lgan. Buni nimasi Abu Sofyon mana urushda u karvon boshi bo'lgan, ana karvon borgan, urushga qatnashmagan Badr jangida, lekin unda qatnashgan Hanzala degan o'g'li o'lgan. Uni yana bitta o'g'li Amir degan o'g'li asirga tushgan, unga pul to'lagan. Ayda xotinini Hind bin Utbani otasi, akasi, jiyani o'ldirilgan. Bular chidolmasdan qasamlarda ichib, o'ch olmaguncha tinchimaymiz deb qasamlarda ichib, hattoki otamni qotili o'sha Hamzani jigarini olib chaynayman, qasam ichaman deb nima qilgan, buni bilamiz. Kinolarni ham qo'yib bergan, boshqalarni ham. Ana shunday nima bilan chidolmasdan 200 ta odamni olib kelib o'sha Madinani chekkasidagi bir boqqa o't qo'yib bog'bonni o'ldirib ketgan. Buni eshitib payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom 200 ta sahobalarini darrov ularga qarshi nima qilganda, ular musulmonlar chiqdi deganda qochib yuborgan ekan o'zi. Qochib borsalar, o'shalar turgan joylarida xaltalarda, qoplarda tolqonlar qolgan. Saviq degani arab tilida tolqon degani. O'sha tolqon olib olgan ekanda, quruq yo'lda o'sha safarda yeymiz degan nimada tolqonlarni olib olgan ekan. O'shaning uchun buni Saviq g'azoti degan. Ana ular o'sha qolgan tolqonlarni olib kelib, keyin ana nima qilingan, o'ljalar o'sha tolqonlar qolgan. Mana shu bilan 1 oy o'tgandan keyin bu Saviq g'azoti bo'lgan. Davomida keyin Alloh subhanahu va taolo musulmonlarni bir yerda jamoat bo'lib hayit namozini o'qishlikni Alloh subhanahu va taolo mu'min musulmonlarga vojib qildi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam buyurdilar. Bu bilan 1 yilda 1 butun musulmonlar bir yerga to'planib, bir yerda namoz o'qib, ana ularni ittifoqchilarga, bildamlarga bitta mustahkam ekanligini isboti tariqasida mana bugungi kunda ham hayit namozlarida butun xalq to'planib bir yerda namoz o'qishlik ana o'sha vaqtida Badr jangidan keyin 2 oydan keyin ana shu joriy qilingan amallardan ekan. Alloh taolo ibodatlarimizni qabul etsin, nuqsonlarimizni o'zing afv qilgin, satri jamilidan yopgin Parvardigoro, iymonimiz salomat qil, gavhari iymondan judo qilmagin, yaxshi amallarda bardavom bo'lib hayot kechirmoqligimizni nasib etgin Alloh.